Hammaga salom. Gulchehra Vayko Stories yana siz bilan birga. Bugun biz Toshkentning eng yoqimli va shinam joylaridan biri, Nice joydamiz. Nice joy bekorga tarjimada yoqimli va shinam degan ma'noni anglatmaydi. Aynan bu yerda siz oilangiz, farzandlaringiz va do'stlaringiz bilan maza qilib dam olsangiz bo'ladi. Nice joy Yunusobod tumanining Osiyo ko'chasida joylashgan 89-dom tagida. Mujal metro minor. Undan tashqari bu ko'cha bo'ylab yursangiz, bizning Dafna va Ayko showroomimizni ko'rsangiz bo'ladi. Kirib kelishimiz bilan bizni go'zal va katta ayvon kutib oldi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin juda ham chiroyli mebellar, undan tashqari manzarali gullar bilan bezatilgan. Bu esa bizga shinam va yoqimli muhitni yaratadi. Ayvon haqida gapiradigan bo'lsak, bizning mebellarimiz to'g'risida gapirib o'tmasak bo'lmaydi. Bu yerda bizning Gratsiya mebelimiz taqdim etilgan. Ko'rishingiz mumkin o'zining an'anaviy dizayni, undan tashqari ixchamligi uchun har qanday muhitga mos keladi. Va yumshoq qismi aynan gipoallergen matodan ishlab chiqarilgan. Shuning uchun u juda ham yumshoq va o'tirish uchun qulay. Komplekt o'zining zumrad yashil rangi tufayli odam asab tizimiga tinchlantiruvchi ta'sir qiladi. Qiziqarli fakt: Aykoda siz istalgan rangdagi mebellarni zakaz qilishingiz mumkin. Keling endi ichkariga kiramiz. Assalomu alaykum. Xushmuomala xodimlar va qiziqarli dizayn tufayli bu yerda shinamlik his qilinadi. Kafe neomodern uslubida bezatilgan. Shuning uchun bu yerda yengillik va ixchamlik his qilinadi. Undan tashqari bu yerda mana bunday yumshoq yostiqchalarni ham ko'rishingiz mumkin. Neomodern uslubida o'zi shakllar va dekor elementlari ko'pligi sababli uyg'unlikka erishish juda ham qiyin, ammo Nice joyda bunday muammo yo'q. Bu yerda o'ziga xoslik va uyg'unlik his qilinadi. Bar zonasi esa umumiy interyerga juda ham mos keladi. Bu yerda turli xil shirinliklar taqdim etilgan ekan va noodatiy nomlarga ega. Qizil yilgit, sabzi keyk, asal midavik va mana bu tiramisu esa mani juda ham qiziqtirib qo'ydi. Buni albatta tatib ko'rishimiz kerak. Biz esa endi bolalar o'yingohiga yo'l olamiz. Biz esa bolalar o'yingohiga yetib keldik. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, farzandingiz aniq zerikib qolmaydi. Turli xil o'yinchoqlar, undan tashqari mana bunday qiziqarli rivojlantiruvchi o'yinlar ham bor ekan. Yana bir qiziqarli faktlardan biri, bu yerda farzandingizni real vaqt davomida bemalol kuzatib turishingiz mumkin mana bu kameralar orqali. Endi esa biz taom tatib ko'rishga o'tamiz. Qani ketdik. Endi esa menyu bilan tanishib chiqamiz, narxlarini ko'rib. Shahar bo'yicha o'rtacha narx hisoblanadi, ya'ni hamyonbop, juda arzon emas, qimmat emas. Yana bir qiziqarli ma'lumot, bu yerda sizning farzandlaringiz uchun maxsus tayyorlangan menyu ham bor. U yerdagi taomlar farzandingizga aniq yoqadi. Bizga taomlarni olib kelib berishdi. Bizning birinchi taomimiz pokka taomi. Endi esa tatib ko'ramiz. Birinchi yaxshilab aralashtirish kerak. Ko'rishimiz mumkin, bu yerda avokado, rediska, bodringdan tashqari losos go'shti qo'shilgan ekan. Ko'rinishidan juda ham yoqimli. Endi tatib ko'ramiz. Juda ham mazali ekan. Yog'i ham me'yorda qo'shilgan, tuznamigi ham juda ham yaxshi. Avokado bo'lsa, bunga o'zgacha ta'mni bag'ishlaydi ekan.
to'g'ri ovqatlanish muxlislariga bu taom juda ham yoqadi, chunki mahsulotlari hammasi tabiiy va qovurilmagan. Shuning uchun albatta tatib ko'ringlar. Endi esa Toshkentdagi eng qiziqarli sendvichni tatib ko'ramiz. Тыр ва ширин вафлини тами ўзгача бўладиган. Ундан ташқари, бу ерга бизга малинали джем ҳам тақдим қилишди. Буни устига қўйиб еб кўрамиз энди. Ростам ҳам Тошкентдаги энг нодатий сэндвичлардан бири экан. Ҳали бунақасини еб кўрмагандим. Нози таблилар учун албатта тавсия қиламан. Еб кўринг. Энди эса чанқоғни қолдириш учун муздекини лимонад татиб кўрамиз. Бу ерда ромашка ва манго маракуя қўшилган экан. Татиб кўрамиз. Жуда ҳам мазали. Айнан ёзнинг иссиқ кунида маза қиласиз. Энди эса охирги махсус nice roll таомини татиб кўрамиз. Bu aynan Nice Joy'ning kafesining eng noodatiy va maxsus taomlaridan biri hisoblanadi. Juda ham mazali ekan. Bu yerda yangi kesilgan lasos go'shtining ta'mi shunday bilinib turibdi. Undan tashqari yumshoqona pishirilgan guruchlar va Philadelphia pishlog'ini ta'mini sezdim. Juda ham shirin ekan. Albatta tatib ko'ringlar. Xulosa qiladigan bo'lsak, taomlari juda ham mazali va e'tibor bilan tayyorlangan ekan. Siz ham albatta kelib tatib ko'ring. Nice Joy va bizani Aiko Stories kanallarimizga obuna bo'ling. Hammaga xayr, rahmat.